Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston fuqarolari Rossiyaga kirishda muammolarga duch kelayotgani va haddan tashqari ko'p tekshiruvlar o'tkazilayotgani haqida videolar chiqarmoqda. Hattoki Rossiyaga birinchi marotaba borgan fuqarolarimiz ham qaytarib yuborganligi va bir martani o'zidayoq deport qilinganligini ta'kidlamoqda. Rossiyaga kelayotganlar xushol bo'lamiz. Shu akalarimiz Sheremetyevo aeroportiga qo'nishgan. Birinchi marta borsizmi aka? Birinchi marta. Hech qanaqa pritchangan. Siz shu deport turib olibsiz. Akamiz peresatsiya qilishlari kerak ekan. Sizga nima dedi sizga? Hech narsa demadimi? Izoh berilmadi bizga. Savollarga javob berilmadi. Prosta deport qo'y. Iloji borsa Sheremetyevoga kelmasin. Kelmanglar. Oldin dokumentdan ishlagansiz. Bir oyda bor. Opiska bilan bir oyga uyga borib kelgan. Hech qanaqa problema yo'q. 3 oylik oldindan patent to'lovlarimiz ham bor-da bizda. Xullas, xushorli davr talabi. O'zimizga qaroramiz. Akalar rahmat. Akalar sizlarga sabr bersin. Salomat bo'linglar. Rahmat. Xo'p, bay.